Hammaga assalomu alaykum, sizlar bilan Doniyorich. Bugun sizlar bilan yangi Evoslar chiqqan ekan, o'shani manda yo'llarini olishga harakat qilamiz. Qani, ketdi unda. Layk, подписка, поддержка ni bong'illatib tashlanglar, jigarlar. Hop, birinchi настройка ni ko'rib olamiz. Yaxshi turibdi. Hop, kimgadir shunaqa tezkor, ishonchli алмаз kerak bo'lsa, man sizlarga o'zimni алмаз servisimni tavsiya qilaman. Такой mana shunaqa arzon алмаз larni mazza qilib olsanglar bo'ladi. Keyin hop, mana bu ekranda sizlarda oldingi videomizda, undan oldingi videolarimizda yaxshi niyat qilib menga donat qilganlar, video uchun, video rivoji uchun donat qilganlar mana shu yerda chiqdi ekraninglarda. Sizlar ham video rivoji uchun описание ga tushib donat qoldirsanglar bo'ladi. Tirikchilik uzdan kirib. Hop, unda boshlaymiz. 3700 ta алмаз imiz bor bugun bizada. Shunga aylantirib ko'ramiz. Xudo xohlasa, yaxshi bo'ladi degan umiddamiz, jigarlar. Qani, ketdik, bitta birinchi aylantirib ko'ramiz. Boshida chiqqanda yaxshi tushardi, hozir juda naq tushadi, kamaytirib qo'ydi shakar tushishi. Kamaytirib qo'ydi shakar tushishi. Boshida tushardi, tez tushib turardi. Tez aylantiraylik. Yana bitta tez aylantiraylik. Yana bitta tez aylantiraylik. Aloqasi yo'q ekan. Давай, давай, jigarlar, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Qaraylik, sizlar vositasi tushadi. Qaysi tushdi? Tushdimi? Oo. Parafal tushdi. To'g'risi, menga parafal yoqmaydi lekin o'zi. Parafal yoqmaydi o'zi menga lekin. Mayli. Hop, endi mana bitta. Hop, yangi пропуск kelibdi. Такой кулак kelgan ekan, mana shu videoni olishimni kutib, anaqa qilyapti. Buni, и buni ketdi. Ketdi. Hop, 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 hop. Voy, кулак tushdi o'ylayman. Uy, u. Невероятная удача, главный приз. Hozir keyingi mana shu aylantirishimga anaqa tushishi mumkin priz. Bismillah deb кулак tushirishini niyat qilamiz. Ketdi. Uy, jigarlar o'chdi, o'chdi. Voy, бля, 29 ta алмаз ga, 29 ta алмаз ga кулак tushdi. Bunga layk bosmasanglar bo'lmaydi, jigarlar. Bunga layk bosmasanglar bo'lmaydi. Voy, aylantirishi ham anaqasi qolmadi. Aylantirish ham qolmadi. Voy, bunaqa везучий. Hop, yana aylantiramiz. Yana nima bor? Стенка lar kerak emas. Buni olib bo'lganmiz. Bu ham kerak emas вообще. Qiziq emas. Давай, evolyutsiya aylantiramiz yana, jigarlar, ketdi. Hop, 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 hop. Yana aylantiramiz. Boqliroq ber, ey, Garena. Unaqa жмот bo'lma, iltimos. Garena, unaqa жмот bo'lma. Oqliroq ber, iltimos. Oqliroq ber, Garena. Oqliroq ber, Garena. Ey, chaqirib turinglar. Oqliroq ber, Garena. Garena. Voy, бля, internet ishlamay qoldi. Блять, блять. Блять, tushdi, am tushdi. Am. Nima deyapti, jigarlar? Nima deyapti? Hop, buni ham oldik. Hop. Nechta алмаз kerak? Hozir yana bitta aylantirishimizga, yana bitta aylantirishimizga. Давайте aylantirib ko'ramiz. Agar tushmasa, yana донат qilaman-da. Oxirgisini ham olib qo'yamiz. Tushadigan umiddaman. Garena, Garenaman. Yaxshi ko'rsang, berasan oxirgisini ham. Yaxshi, fokusli beryapti jamoamiz. Garena жмот. Garena жмот. Garena жмот. Garena жмот. Bersa oxirida qayerda beradi, qayerda beradi, aytinglar menga. 15 ta qoldi, 15 tasi nechta алмаз bo'ladi? 15 tasi nechta алмаз bo'ladi? 300, 270 ta, 405 ta алмаз bo'lar ekan, блядь. 400 ta алмаз донат qilishimiz kerak. Hop, buni ko'rib olamiz. Hop, mana buni kuchaytirsak bo'lar ekan. Yana nima oldik? MK ekan, mana MKni 2 qilib qo'ysak, 3 shart emas. Baribir o'ynamayman. Hop. Hozir донат qilib olay, jigarlar. Секундочка. Mana hozir, jigarlar, akkauntimizga yana 400 ta алмаз tashladik, 450 ta. Mana bu блядь, chiqo. Evo skladni olish uchun дофига алмаз ketadi deb bunga ham. Давай, nima tushadi deb o'ylaysizlar, kommentariyaga yozinglar. Hammasini o'qib chiqyapman. Hamma kommentlarni o'qiyapman, jigarlar. Like, подписка ni poqillatamiz. Yo'q. Oxirgisi. Oxirgisi tushadimi? Nima deb o'ylaysizlar sizlar, jigarlar? Oxirgisida nima tushadi deb o'ylaysizlar? Ketdi. Бля. O'sha gap, короче, bor. Нифига kerak emas narsa tushdi. Har doim men yomon ko'rgan narsa tushadi, bor, блядь. Mana bunaqa jeton olamiz. MP40 qolib ketdi. Onasini emsin. Hop, evolyutsiyaga kiramiz. Hop, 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 hop. MP40 bor. Bu yoqda UMP, FAMAS, bu bor, bu bor, bu bor, bu bor. Bilaman, hozir shuncha narsani nimaga tushirdim, tushunmayman, bor. Давай, parafalni kuchaytiramiz. Uncha ovozi balandmi uni palakatda? Hop, 2 qildik. Va, 3 ta chiroyliroq bo'lar ekan. 3 qilamiz, jigarlar. Ketdi. Buncha quloq baland, yoraverar ekan. To'g'ri qilishgacha yetar ekan, даже, jigarlar. To'g'ri qilar ekanmiz. Ketdi, to'g'ri qilamiz unda. Wow. Bunda teganda такой chiroyli tegadi. Hop, parafalimizni to'g'ri qilib oldik. Yana nimaga ishlatsak bo'ladi? Groza ekan. Qani, hozir MK. MKni ham 3 qilib qo'yaylik, sal chiroyliroq tursin. Бля, дофига anaqa ketar ekan. Jetonimiz bilan boshqa narsaga yo'qotib-ku. Давай. Ketdi. 2 qilib qo'ydik. Ura. 3 qilaymikin, qilmaymikin, jigarlar, nima deysizlar? 3 qilaymikin, qilmaymikin? Mayli, ko'rinishi uchun qilaman, ko'rinishi uchun. Lekin нормальный bo'ldi deb o'ylayman. An oldik, кулак oldik, jigarlar. Bitta hozir, qani кулак? Такой chiroyli кулак oldik. Hop, an oldik, ikkita evolyutsiya oldik, bittasini to'rt qildik, bittasini uch qildik. Yana nima oldik? Бля, пропуск алмаз imiz yetmadiyu, internet ham ishlamayapti onasini desam. Hop, video rivoji uchun pastki описание ga kirib, bemalol xohlagan summanglarda donat qilsanglar bo'ladi manga. Yana o'sha kimga ishonchli, tezkor, arzon алмаз servis kerak bo'lsa, man o'zimni алмаз servisimni sizlarga taklif qilaman. Sizlarni yaxshi ko'raman. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar. Keyingi videoda nimani qilib chiqaylik, buni ham kommentariyada yozib qoldiringlar. Полный hamma kommentinglarni o'qiyapman. Yaxshi komment yozganlarga rahmat.